Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun Xudoga shukr marketing fanidan boshlagan loyihamizning 3-chi darsida sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Bugun nasib qilsa, targeting mavzusini davom ettirib qo'yamiz va branding haqida gaplashamiz. Kuchli brandning elementlari nima? Qanday qilib kuchli brandlar dunyo bozorida o'zining ulushiga ega bo'lishgan? Shular haqida gaplashamiz. Xo'p, o'tgan darsda 2-chi darsimizda segmentlash haqida ikki og'iz gapirgandik. Umumiy mohiyat haqida bir takrorlash qilib olsak, segmentlash nima degani edi? Umuman eng kuchli biznesmen bo'lsangiz ham, eng kuchli tadbirkor bo'lsangiz ham, hammaga o'z tovaringiz yoki xizmatingiz sota olmaysiz. Sababi har kimning o'ziga yarasha didi bor, o'ziga yarasha qadriyatlari bor. Shularni hisobga olgan holda siz o'zingizni mijozlaringizni aniqlab olishingiz kerak. Aytgandiki, yosh jihatdan, irq, din jihatdan, qadriyatlar jihatdan odamlar ma'lum bir guruhlarga ajratilar ekan. O'xshash qadriyatlarga o'xshash did vakillarini bir guruh sifatida tanlab oladigan bo'lsak, buni otini segment deb atalar ekan. Ya'ni segmentlash deb mana shu jarayonda aytamiz ekan. Endi targeting haqida bir uchinchi qarab qo'ygandik. Targeting nima edi? Ayni o'sha belgilangan mijozlarga o'z reklamangizni, o'z mahsulotingizni taqdim etishingizni nomini marketing fanida targeting, ya'ni nishonga olish deb atalar ekan. Targeting hozirgi kunda juda ham aktual bir narsalardan, sababiki reklamani juda ham turli xil yetkazish mumkin mijozlarga. Misol uchun billboardlar orqali ko'chalarda, shaharlarda ko'ramiz, juda ham katta bir to'rt burchak yo'llar o'rtasida turadigan temir stendlar va unga qo'yilgan reklamalar otini billboard deyishadi. O'shanga qo'yiladigan reklamalar bo'lishi mumkin yoki gazetalarda, jurnallarda chiqadigan va eng asosiy hozirgi kunda internet saytlari va social media, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda chiqariladigan reklamalar, agar to'g'ri targeting qilinmasa, sizning faqatgina pulingizni isrofi bo'lar ekan xolos. Sabab, misol uchun aytaman, o'tgan dars ham aytdik, Chorsuda do'kon ochsangiz qanchalik siz bankrot bo'lish ehtimolingiz baland bo'ladigan bo'lsa, agar reklamani to'g'ri qila olmasak, targeting to'g'ri ketmasa, biz reklamaga sarflagan pulimiz o'z natijasini bermas ekan. Misol uchun Telegramda juda ham ko'p kanallar bor. Eng mashhurlari mana kanallarning dodasi Kun.uz, Football HD yoki Daryo, Uzbek MDK degan kanallar bor. O'sha kanallarga berilayotgan reklama ayni sizning targeting qilgan segmentlab olgan auditoriyangizni u kanalga nisbatan ishtiroki baland bo'lsagina sizga natija olib keladi. Misol uchun ayollarning kosmetikasi yoki parfyumeriya mahsulotlarini siz hech qachon esi bor odam Football HD yoki MMA yoki Habib Nurmagomedov degan kanalda chiqarish o'z aqlga to'g'ri kelmaydigan narsa. Chunki u joyda asosiy segment erkaklar. Bo'lib ham 15 yoshdan shu 60 yoshgacha bo'lgan erkaklar tashkil etar ekan. Telegram kanallarining nomi, uni faoliyat turi, sizning biznesingizga qiziqadigan iste'molchilar ko'proq qamrab olgan bo'lsa, o'shanda sizga juda ham yaxshi effekt beradi. Endi Telegram kanallarida reklama berish qanchalik o'zini oqlaydi? Eng katta kanallarda agar chiroyli kontent bilan, yaxshi dizayn bilan reklama beradigan bo'lsangiz, masalan, Kunuz yoki Daryo va yuqorida sanab o'tgan 300-400 mingdan yuqori bo'lgan. Hozir adashmasam, Kunuzniki 1 million 467 ming kanallarning dodasida qancha edi? Xo'p, kanallarda 950 mingta bo'ldi. Football HD'da esa 640 mingga yaqin odam bor. Sizning bu reklamangizni 650 ming yoki 950 mingsa hammasi ko'radi degani emas. Ularda asosiy qismini aktual odamlar tashkil qilgani bilan ma'lum bir qismini botlar tashkil qiladi. Shuning uchun Telegram kanaliga kirganda pastdagi ko'zni rasmi, ya'ni promotorga qarash kerak. O'sha promotor bir necha kun davomida o'xshash sifralar bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy o'sha kanalda o'qiydigan, ko'radigan odamlar soni kelib chiqadi. Agar o'rtadagi farq o'sha botlarni yoki o'lik iste'molchi abonentlarining sonini keltirib chiqarar ekan. Endi tasavvur qiling, Football HD ga yoki kanallarning dodasiga yoki Kun.uz ga
yaxshigina summa to'lab reklama qo'ydingiz va siz kutasizki bir 10 ming, 20 minglab odam meni kanalimga o'tib ketsa kerak yo bo'lmasa telefon qilib shoshib qolsa kerak. Endi soqqan samolyot qilamiz deb. Yo'q, unchalik ham unaqa emas. Agar yaxshi kontent, ya'ni matn chiroyli yozilgan va dizayn go'zal bo'lib turin, insonni o'ziga jalb qila oladigan bo'lsa, eng zo'r kanallaringizda ham minimal hisobda 1000 ta, maksimal hisobda juda bir ideal holatda 5000 ta gacha, odatda 1,5-2 ming o'tadi yaxshi bo'lsa. Eng zo'r bo'lsa endi 5000 ta gacha iste'molchi, ya'ni abonement user sizning kanalingizga o'tishi mumkin. Qiziqish bildirish mumkin. Bu qiziqishning nomini click deydi, sizga click qilish mumkin. Shuning uchun juda ham katta bir taassurot kutmaslik kerak. Siz sarflagan 1 million yoki 1,5 millioningizga nari borsa 1000 ta o'tib olasiz. O'shaning bir 800 ta, 700 tasi qo'ng'iroq qiladi sizga, o'shaning bir 80% ga sotib olsangiz, bu siz uchun juda ham zo'r natija bo'ladi. Telegramda afsuski targeting funksiyasi yo'q. Lekin o'zbek biznesmenlarni asosan shu Telegramda reklama berib, mana shunda biznes yuritishga o'rganib qolishgan yosh kattalar, yoshlar Instagramda va yangi chiqayotgan mana bu TikTok va shunga o'xshagan social medialarda anchalik faol. Endi Facebook bilan Instagramning Telegramdan bir ustun jihati bor. Bilasizlar, ma'lumotlar bazasini shakllantiradi Facebook bilan Instagram, YouTube ham shunaqa. Facebook Instagram'ni sotib olgandan keyin ortada connection privyaska degan narsa tashkil qilindiki, siz Facebook kanalingizni Instagramga bog'lab qo'ya olasiz. Endi Facebookda reklama qiladigan promotion, ya'ni prodvijeniyangiz, kanalni yana ham rivojlantirishga sarflagan pulingiz bir daniga Instagramda ham o'z effektini berishi mumkin ekan. Nimaga men Facebook va Instagram haqida gaplashib aytayapman? Sababi Telegramga nisbatan bir yaxshi ustun tarafi bor. Facebook va Instagram sizni qayerda, qachon, kimga like bosganingiz, qanday izohlar yozganingizni hisoblab ma'lumotlar bazasiga kiritib yuboradi. Masalan, 2 yil oldin siz avtomobil, birorta avtomobil texnikasi yoki zapchastini ko'rib qolib, o'shanga like bosgan bo'lsangiz, ehtimol o'zingiz eslamassiz, lekin Facebookda bazasida turadi va targeting guruhiga sizni qo'shib qo'yadi. O'zingiz bexabar bo'lsangiz ham. Endi iste'molchi tarafdan emas, biznesmen tarafdan qaraymiz. Endi Facebookda bu yerda demonstratsiya ekrani funksiyasi yo'q bo'lgani uchun buni alohida bir Zoomda darslik sifatida tashkil qilib, nasib qilsa ko'rsatishga harakat qilamiz. Facebookda qanday qilib oson reklama berish mumkin? Hozir nazariy og'zaki aytib o'taman, o'zlaringiz sinab ko'rishingiz mumkin. Agar Facebook yoki Instagramda sahifangiz bo'lsa, o'sha joylagan eng oxirgi publikatsiyangiz yoki siz eng ishongan e'loningizni tagida o'sha kommentlar, izohlar, podelitsiya degan tugmani yonida promotion of the publication degan aniga knopka bo'ladi. Siz bossingiz mumkin bo'lgan bir belgi yoki prodvigatsiya, publikatsiya degan yozuv bo'ladi. O'shani bossangiz, Facebook sizga juda ham ajoyib bir taklif beradiki, siz unda o'zingiz auditoriyangiz tanlashingiz mumkin. O'zingiz o'sha reklamangizni qayerda ko'rsatirishi, masalan, Toshkent shahrini belgilasangiz, butun O'zbekistonda bir 7-8 millionga Facebook yaqin Facebook foydalanuvchisi bo'ladigan bo'lsa, ayni O'zbekistonning ichida Toshkentdagi foydalanuvchilarni limit qilib belgilab beradi. Uning ichida yana siz ularning qiziqishlarini qo'shishingiz mumkin. Masalan, tasavvur qiling, siz telefon sotasiz. Telefon savdosi bilan shug'ullanadigan bir tadbirkor sifatida Toshkentda o'z mijozlaringiz topmoqchisiz. Bunda target place deb Toshkent belgilaysiz. Undan keyin ularning qiziqishlariga Samsung, iPhone, telefon yoki accessories deb turin, ingliz tilida yoki rus tilida farqi yo'q. Birin-ketin yozib boshlaganingiz bilan Facebook o'zi sizga taklif qilib chiqadi, ya'ni mana bu narsalarga qiziqadigan insonlar hamma deb. O'shanda sizda variant ko'payadi. Sizning sohangizga oid har qanday mahsulotga qiziqqan, like bosgan yoki izoh yozgan insonlarni belgilab chiqasiz. Insonlarning o'zini emas, qiziqishlarini yozib chiqasiz. Bitta-bitta belgilab chiqasiz. Masalan, 3-ta 4-ta qiziqishni yozib bo'lganingizdan so'ng o'sha 3 millionning ichidan ham, ya'ni Toshkentda 3 million foydalanuvchi yoki 2 millionga yaqin erkak ayol foydalanuvchi bo'lsa, Facebookda
ichida aynan telefonga qiziqadiganlarni qoldirishadi. Misol uchun 800 mingdan. Endi undan keyingi etapda sal pastroqda age degan narsa bor, o'sha yosh jihatdan belgilashingiz mumkin limit. Ya'ni sizning asosiy sotib oluvchilaringiz 15 yoshdan bu yo 30 yoshgacha belgilaydigan bo'lsangiz, o'sha sizga berilgan 800 mingtalik foydalanuvchilar ro'yxatini Facebook axvatini yana ham toraytirib, taxminan 100 mingga yaqinlashtirib beradi. Va pastda to'lov turlari bor. Visa karta orqali to'lanadi. Masalan, 10 ming 10 dollar pul sarflasangiz, 100 mingga yaqin pul sarflasangiz, sizning mana shu reklamangizni 5 mingga yaqin aniq sizning reklamangizga qiziqadigan mahsulotingiz sotib olish qobiliyatiga, salohiyatiga ega bo'lgan insonlarga ko'rsatadi. Telegram bilan solishtiradigan bo'lsak, mana 100 ming so'm pul berib, taxminan bir 20-30 mingga yaqin obunachi bo'lgan kanalda reklama berishingiz mumkin. Lekin men sizga javob berib aytaman, u 30 ming tan ichida siz 5 mingta targeting qilingan iste'molchini topa olmaysiz. 30 mingtalik kanallarda odatda sizga 300 ga yaqin qiziqish bo'ladi. Bergan 100 ming so'mingiz 300 ta klientga, target qilingan klientga reklamangiz borishiga sababchi bo'ladi xolos. Vaholanki, xuddi shu pulga bu tomonda Facebookda 5 mingga yaqin obunachiga to'g'ridan-to'g'ri siz reklamangizni ko'rsatishingiz mumkin. Buni alohida video qilib ko'rsatamiz, xudo xolosa. Instagramda ham xuddi shunaqa vaziyat. Demak, o'tgan safar aytgandik, O'zbekistonda chakana savdo eng ko'p bo'ladigan platforma bu Instagram. İkinci o'rinda Telegram turadi, keyin YouTube va Facebook. Ulgurji savdo bo'yicha asosan rol o'ynaydigan saytlar bor va Telegram kanallar bor. Bular Glotter.uz, Flagma.uz va Telegramda katta-katta segmentlangan kanallar, oziq-ovqat bo'lishi mumkin yoki texnika va hokazolar. Lekin siz optim savdoga, ya'ni ulgurji savdoga asoslashgan bo'lsangiz, ko'proq mana shu saytlarda va Telegram kanallarida aktiv bo'lishingizni va o'zingizni Telegram kanalingizni yuritishingiz tavsiya qilinadi. Chakana savdoga asoslashganlar ko'proq Instagram va Facebookga va Telegramga asoslashi nazarda tutilgan ekan. Bugun nasib qilsa buni targeting mavzusini yopgan bo'lsak, endi branding haqida gaplashamiz. Nima uchun brand qilish kerak? Nima uchun brand qilgan insonlar uzoq muddatda yutishadi? Oddiy bir statistika bilan qo'llab-quvvatlab men sizga tushuntirib bermoqchiman. 65% yer yuzida qilinadigan xaridlar, 65% xaridorlar o'z brendiga sadoqatli deb topilgan. Bu nima degani? Har 10 ta odamdan 6tasi, 6.5tasi birorta yangi mahsulot chiqsa, chopib ketavermaydi o'shani olgani. Ko'p ikkilanishadi, ularning ikkilanishiga sabab ma'lum bir qobiq ularni ushlab turadi. O'sha qobiqning otini brand loyalty deyishar ekan. O'z brendiga vafadorlik, sadoqat. Shuning uchun kuchli odamlar brand qilishadi, o'rtacha odamlar biznes qilishadi. Biznes bilan brendda farqi bor. Brand ustida ishlasangiz, long termda siz kuchli biznesmen bo'lasiz ekan. Umuman brand nima degani? O'zining bütün bozorda o'z sohasida ma'lum bir mavqeyga ega, o'z nomi, o'z logotipi va insonlar ongida bir qarashda tanilish kabi xususiyatlarga ega bo'lgan kompaniyani brand deb atalar ekan. Juda ko'p brendlarni bilasiz. Mana masalan, eng yaxshi ichimlik deb so'rasa, sizdan savol, xayolingizga birinchi agar gazirovli ichimlik bo'lsa, Coca-Cola yoki Fanta keladi, Pepsi kelishi mumkin. Eng yaxshi telefon desa, albatta birinchi o'rinda iPhone, keyin Samsung kelishi mumkin. Keyin mana bu Mi, Huawei va hokazolar. Yoki eng yaxshi ichimlik suvi deb keladigan bo'lsa, Gatorade, Nestle kelishi mumkin. Xuddi shunaqa uzoq muddatda katta market share, bozor ulushini olishga harakat qilish niyatida bo'lsangiz, albatta siz brendning ustida ishlashingiz kerak. Brendning, brend qilishning ma'lum bir elementlari bor. Buning eng birinchisi nom tanlash ekan.
biznes nomsiz bo'lsa, bu xuddi bir inson ismsiz bo'lgani kabi, ikkalasi bir xil narsa. Shuning uchun bir bola tug'ildimi, unga birinchi qilinishimiz kerak bo'lgan ish ism qo'yish bo'lganidek, biror bir sohada biznes boshladingizmi, albatta unga nom qo'yishingiz kerak ekan. Misol uchun aytib o'taman, O'zbekistondagi biznes brendlari nima bor? Artel bor. Xo'p, Akfa imzo bor. Yana nima? Safiya degan tovuq, Umid degan tovuq go'shtlari bor, To'xtaniyoz ota va hokazo va hokazo. Bu nomlar nimaga asoslanib qo'yilgan? Qaysilari to'g'ri, qaysilari noto'g'ri? Jahon brendlariga keladigan bo'lsak, Apple bor, Samsung bor, Coca-Cola, GM bor, Toyota bor, Nissan, Hyundai va hokazo va hokazo. Nomlarini hammamiz bilamiz. Lekin hech qiziqib ko'rganmisiz, bular o'rtasida qanday bog'liqlik bor? Nimaga aynan Coca-Cola qo'yishgan? Nimaga aynan Fanta? Nimaga aynan Pepsi qo'yishgan? Nom tanlashda umuman nimalarga e'tibor berish kerak? Endi birinchi etap bizda nom, ikkinchi etap logotip, uchinchi etap motto, ya'ni shior bo'ladi. Bugun suhbatimiz davomida shular haqida gapirishamiz. Nom tanlashda nimaga e'tibor berish kerak? Nom tanlashda eng avvalo o'sha sohangizga iloji boricha bog'liq nom topishingiz kerak. Masalan, nyam-nyam degan nom qo'ysangiz, odamlarda xayolda birinchi keladiki, ha, demak bu yegulik bilan, oziq-ovqat bilan bog'liq birorta brend bo'lsa kerak. Nyam-nyam. Yoki qaysi? Xullas, bunaqa ko'plab misol keltirishimiz mumkin. Agar sizning sohangizga bog'liq brend topa olsangiz, biznesingizni rivojlanishi sal tezroq bo'ladi. Agar bundan topmasangiz, boshqa tarafdan juda ham kuchli bo'lishingiz kerak. Masalan, bu vital important, juda ham muhim kriteriya emas, lekin bog'liq bo'lishi tavsiya qilinadi. Xo'p, British Petroleum masalan, aynan neft gaz sohasida eng katta brendlardan, ma'nosi xuddi shu narsani beradi. Lekin buni bosib o'tgan, bu kriteriya siz ham muvaffaqiyatga erishgan tashkilotlar ko'p. Misol uchun Apple yoki Alibaba. Xo'p, birinchi, agar siz unga bog'liq, o'z sohangizga bog'liq nom topolmasangiz, ikkinchi kriteriya siz uchun iloji boricha qisqaroq nom topish kerak. Sababi bir qaraganda esda saqlab qolish oson bo'lishi uchun. Avvalgi marketing darslarimizda, bu karantindan oldingi karantin paytida o'tgan darslarimizda aytib o'tgandik. Iloji bo'lsa 7 ta 8 ta harfdan oshmasligi kerak. Masalan, O'zbekistonda shunda Davlat xizmatlari agentligiga borib turun, bitta yattita ochaman desangiz, sizga avtomatik variant qoldirmasdan nom berishadi. Misol uchun Abduhoshim Bakirov yattita deb. Endi harflar sonini sanab chiqadigan bo'lsangiz, 20 tadan ortiq. Bu brend faqat o'zini mahalliy qishlog'ida yoki tumanida yoki shaharda brend bo'lishi mumkin, lekin jahon arenasiga chiqa olmaydi. Sababi esda saqlab qolish qiyin. O'shaning uchun e'tibor bersangiz, Neste, Beeline, UCL, MTS, Humans yoki Artel yoki ba'zi bir mashhur universitetlar nomini oling. Stanford, Oxford, Harvard. Shu kabi brendlarni ko'radigan bo'lsangiz, hammasi 8 ta harfdan kam. 8 ta harfdan ko'p bo'lgan ba'zi bir mashhur brendlar chiqib qolishi mumkin. Uning ichida 2 ta so'z qo'shilgan. Masalan, Hewlett Packard. Xuddi shunaqa. Sony Ericsson. Alohida alohida olib qaraydigan bo'lsangiz, baribir o'sha yana 8 ta harfga taqaladi. Shuning uchun, demak, xulosa qilib aytsak, nom avvalo o'zingiz sohangizga bog'liq bo'lishi kerak va qisqa, tushunarli bo'lishi kerak, lo'nda bo'lishi kerak. Uzun nomlar uzoq muddatda esda qolmaydi. Chunki har bir iste'molchi e'lon, ya'ni reklamaga e'tibor berganida o'rtacha 1,5 sekund, soniya bilan 3 soniyagacha vaqt sarflaydi xolos. Hozir juda ham bir vaqtga hassas bo'lib qolishgan odamlar to'g'ri ham qilishadi. Bekorchi bir bema'ni reklamalarim ko'payib ketdi sababi. Endi, demak, nom, chiroyli nom tanlaganingizdan so'ng, albatta siz o'zingizni, brendingizni tanitish uchun logotip qilishingiz kerak, logo. Buning uchun sizga quyidagi bir 5 tacha tavsiya beriladi. Logotiplarning turlari bor. Misol uchun, bitta harfning o'zi bo'lgan logotiplar bor. Hammamiz bilgan McDonald's sariq,
Endi yozib qo'yadim. O'sha sizga birinchi yo'l qaysi sohada brand shakllantirmoqchi bo'lsangiz, nom tanlab olganingizda o'sha nomni bosh harfini chiroyliroq dizaynda yozib qo'yasiz. Tushunarli? Birinchi demak harf ekan. Ikkinchisi o'sha nomning o'zini logotip qilishingiz mumkin. Misol uchun Google da logotipi shunchaki Google. Faqat har xil rangda yozilgan xolos. Yana qaysi bor? Microsoft logotipi Microsoft. Facebook ikkalasini ham olgan. Facebook ham birinchi yo'lda ham ikkinchi yo'lda tanlagan. Facebookda ko'rgansiz hamma o'sha ko'k F belgisi. Hamma uni ko'rsa Facebookligini biladi. Lekin o'zining logotipida Facebook nomini ham qoldirishgan. Shuning uchun masalan o'sha Abduhoshim Bakirov YTT degan brand shakllantirmoqchi bo'lsangiz, buni qisqartirib birorta nom tanlagandan keyin logotip qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi sizga tavsiya qilinadigan narsa shunchaki aniq chiroyliroq qilib qo'ying, boshqalarga o'xshamaydigan qilib. O'shani ko'rganda odamlar sizning brendingizni tanisin. Ikkinchi yo'l sizda shunchaki nomning o'zini chiroyliroq shriftda, dizaynda yozish ekan. Endi uchinchi yo'l biror bir simvol, o'sha brand name'ga oid biror bir shaklni o'zini logotip qilsa ham bo'lar ekan. Misol uchun tishlangan olma Apple. Uni ko'rganda hamma o'sha brendni yodiga oladi. Ya'ni shu sohaga oid bo'lgan znak, belgi. 4-chi logotip turi bor. Bu abstrakt bo'lgan logotip turi. Ya'ni e'tibor berganmisiz, mana Mercedes'da 3ta chiziq va yumaloqning ichida. Ko'rsangiz, Mercedes-Benz degan nomga endi tarix to'g'ri bog'liq, lekin buni hamma bilmaydi. Masalan, olmani ko'rsangiz, sizga Apple esingizga keladi, lekin o'sha narsani ko'rib bog'lay olavermaysiz har doim ham. Abstrakt bo'lgan simvollarni tanlab ham o'zingizga nima qilsangiz bo'lar ekan, logotip tanlashingiz mumkin. Hyundai ni ko'rgansiz. H da yumaloqning ichida. O'zi aslida ikkita odam mana qo'l berib turgan sal yotiqroq ko'rinishdagi brendning logotipi bu. 4-chi yo'l sizda demak, abstrakt bo'lgan birorta simvolni siz sohangizga taalluqli bo'lishi ham shart emas, lekin boshqalardan ajralib turadigan birorta logotip qilishingiz mumkin ekan. Va 5-chi yo'l animatsion logotiplar qilish. Pixar degan multimedia bir juda ham katta mashhur brand bor, hamma biladi. O'shani videosini hamma ko'rgan bo'lsa kerak, bir lampochka keladi, o'ynab-o'ynab, keyin in ustidan bosib-bosib, keyin sizga qarab qoladi. O'sha Pixarning animatsion logotipiga misol ekan. Shu 5 xil logotipni tanlashingiz mumkin, xohlaganingizdan yaratib ko'ring. Va 3-chi element branding sohasi 3-chi elementimiz bu moto deyilar ekan, shior. Ya'ni kim shiorsiz brand brand emas, har qanday mashhur brendlarga qarang, o'zining shioriga ega. Shiorning eng birinchi sharti sizni harakat kundash kerak. Misol uchun Apple shiori Think Different, ya'ni boshqacha o'yla, ya'ni o'zgacharoq bo'lgin, boshqalardan ajralib tur degan. Nike Just Do It, shunchaki bajar. Beeline, hayotning yorqin tarafida bo'l. Yusel, yanada ko'prog'ini kuting. Va hokazo, va hokazo. Ya'ni kim eng birinchisi action oriented dedi, sizni harakat kundashi kerak. Motoni birinchi vazifasi. Ikkinchisi pozitiv bo'lish kerak, negativ bo'lmasi kerak. Misol uchun think different degan oddiy bir motoni olsak, Apple'niki. Think different bilan don't think similar ikkalasi ma'no jihatdan bir xil. Birinchisi o'zgacha o'yla, ikkinchisi boshqalarga o'xshash o'ylama. Yoki hayotning yorqin tarafida bo'l bilan hayotning qorong'u tarafida bo'lma degan so'z ikkalasi bir xil ma'noni bildiradi. Just do it, shunchaki bajar bilan just don't do that ikkalasi bir xil narsa. Xuddi shunaqa narsalar. Feel the convenience, qulaylikni his eting. O'sha bilan ikkalasi bir xil ma'noga ega, faqatgina ikki xil haroratga egaligi uchun negativ so'zlardan foydalanmaslik tavsiya qilinadi moto tanlashda. Har bir gapning o'ziga yarasha harorati bo'ladi. Negativ gaplar insonni
harakatsizlikka undaydigan haroratga ega bo'lgani uchun motto tanlayotganda albatta birinchi action oriented dedik, harakatga undaydigan va ikkinchi pozitiv ruhda bo'lishi kerak ekan. Xo'p, brendning 3 ta element haqida gaplashdik sizlar bilan. Birinchisi nom tanlash, ikkinchisi logotip, uchinchisi motto. Endi logotip tanlashingiz, logotip qilishingizda sizga eng asosiy hisobga olishingiz kerak bo'ladigan narsalar bu albatta ranglar bo'ladi. Ranglar haqida YouTube'ga joylaganmiz, alohida bir dars o'tganmiz, marketing fanidan o'shanda ko'rishingiz mumkin. Qizil rang nimani anglatadi? U bilan qaysi ranglar tandem bo'ladi? Juda ham go'zal. Ko'k rang nimani anglatadi? U bilan qaysi rang tandem bo'ladi? Hozir qisqacha qilib aytmoqchiman, bitta brendda yoki dizaynerda iltimos 3 tadan ortiq rang ishlatmang. 3 tadan ortiq hegemon dominant bo'lgan, boshqalardan ustunlik qilib turadigan element bo'lmasligi shart. Juda ham bir ajibiji reklamalar ko'payib ketgan. Qarasangiz, ming xil informatsiya, ming xil rasmlar, ming xil yozuvlar odam boshi gangib qoladi. Boya aytganimizdek, odamlar bor yo'q 2 sekund, 2 soniya vaqtini ajratadi xolos. O'shanda siz hisobga olishingiz kerak, birinchi tushadi, ikkinchi qayerga tushadi, uchinchi qayerga tushadi. Eng oxir ko'z tushish kerak bo'lgan narsa bu albatta narx bo'lishi kerak. Shuning uchun azizlar, branding umuman juda ham katta mavzu. Bugun ko'p cho'zvormoqchi emasmiz. Hozircha shu 3 ta element bilan darsimizni yakunlasak, yo'q demasangiz va keyingi darslarda marketing instrumentlar va brandingga oid boshqa elementlar haqida gaplashamiz. Bular bo'ladi. Sizni mijozlar, sizni kutubxonasi, uni qanday оформление qilish, dizayn qilish va vizitni kartochkalar, tashrif qog'ozlari qanday shakllanishi kerak, billboardlar, umuman reklamani qanday qilish kerak va qaysi gaplardan foydalanish kerak degan masalalar haqida gaplashamiz. Shunaqa gaplar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.